Yo, hammaga salom, do'stlar. Bugun men sizlar bilan Master. Bugungi videoda biz sizlar bilan juda ham zo'r dekorativ bo'lgan narsalarni ko'rib chiqamiz. Aytgancha, video boshlanishidan oldin kanalga obuna bo'lib qo'yinglar va videoga like bosib qo'yinglar. Bu juda ham muhim. Chunki men 100 ta bo'lmoqchiman. Tezroq shu obuna bo'lsanglar yaxshi bo'ladi-da o'zi. O'zi obuna nega shunchalik qiyinmi obuna bo'lish? Shunchalik qiyinmi obuna bo'lish? Xo'sh, do'stlar, qaranglar. Mana bunday bu dekorativ narsalar, mana bunday qilib anavi nimaligini bilmayman. Mana buni qo'ysanglar, qaranglar, chiroyli bir ягода ga o'xshab turadi-da. O'zbekchasi nima bo'lishini bilmayman. Qaranglar. Buni boshqa bloklarga ishlatsa ham bo'ladi mana. Bitta oltin blok emas, boshqa mana bunday zumrad blokka, xohlagan blokka qilsa bo'ladi. Agar, do'stlar, mana bunday горшок ni mana bunday qilib turib qo'ysanglar, sizlarning mushugingizga yeydigan ovqatning idishi bo'ladi. Qanday chiroyli a bu. Agar siz to'tiqushingizga uy qilib bermoqchimisiz, unda bu yerga 3 ta blok qo'yib va yana bitta blok qo'yib turib, bu yoq mana bunday qilib turib, mana bunday qilib turib, do'stlar, mana buni ortiga hozir baryer qo'yish kerak hozir. Xullas, do'stlar, mana bunday ustuncha qilib turib, bitta qo'yganlardan keyin yo'q, do'stlar, bunaqa emas edi. Adashib ketibman. Boshqacha qilasiz edi. Hozir qanaqa qilar edi? Ha, mana. Mana bunday qo'yasizlar. Bu yerga qilib turib, hozir mana bunday qilib, keyin bu yerga 3 ta blok yaqin qo'yib ketadi. Qo'yib turib, bitta mana shunday qilib turib, o'tib ketsa, ana to'tiqushingizga ham uy tayyor bo'ldi. To'tiqush tush. Ana tushdi. To'tiqush kelyapsan, kel mayoqqa. Kel. Mana, o'tir, o'tir, o'tir. Maq kel, maq qo'y. Xullas, do'stlar, shu buni uyi bo'la oladi. Hozir meni bu yelkamga qo'ymoqda, mana ko'ryapsizlarmi? Skinim. Endi keyingi navbat mushuklarning uyiga. Yo, do'stlar, mana bunday uyi bo'ladi mushukni. Ey mushukim, kel. Mana do'stlar, qaranglar. Men mana bu ovqat yeydigan joyini mana bundan ko'chirib mana bu yerga qildim. O'zimga yashil rang qarab mushuk mana bu yerda o'tirsa, negadir lekin uy hayvonlarim uylarga kirmayapti. To'tiqushim yelkamga o'tirib olgan. Bu mushuk bo'lsa uyga kirmayapti. O'tar. O'tir deyapman. Nima berdi? Creepermi? Salom, Creeper. Qo'rqasan mushukdan, to'g'rimi? Mana. Na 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 na. Qoch, Creeper. Mushuklar ko'p. Biz, do'stlar, qani meni mushug'im? Mushug'im, kel. Mana. Xullas, do'stlar, shu joyda videoyimiz tugadi. Hammaga xayr, obuna bo'linglar.